Қадірлі тамашабинлар, салам. Лондондан BBC Өзбек көрсетуін бастаймыз. BBC әңгімелері білән мен, Луиза Скендари. Түркия мәхкемесі мәшһүр Айо София музейіні мәсжидке айландырыш жүзәсінен үкім чығарышы күтілмәкте. Жаһан бойлап иқтисодлар ва хаётларни издан чиқарган COVID афғонистонлик аёллар ҳаётига қандай таъсир қилмоқда? Шакиба Қорзода билан суҳбат. Карантиндан кейин 4-5 зоравонлик воқеаси саб бўлган. Бу фақатгина Мазор Шарифнинг марказида бўлиши керак. Turkiya mahkamasi kelgusi haftalar mobaynida Istanbuldagi mashhur Ayo Sofiya muzeyamini masjidga aylantirish yuzasidan o'z hukmini chiqarishi kutilmoqda. Ayo Sofiya joriy Turkiya hududi nasroniylar nazorati ostida bo'lgan vaqtda. Shundan so'ng Usmoniylar davrida asosiy ibodat markazlaridan biri bo'lib kelgandi. Jamhur rais Erdo'g'on u yerni masjidga qayta aylantirishga va'da ham bergandi. Ola Gerin guzarishi. Necha asrlarni kechib kelgan me'morchilik mo'jizasi. Ayo Sofiya avval Vizans, keyin Usmoniylar davrini yashab o'tdi. 85 yildan beri u muzeyga aylantirilgan. Dunyoviy Turkiyaning ramzi. Ammo yana qachongacha? Ko'plab sayyohlar qatorida ichkariga marhamat. Oltin gumbaz ostida Bibi Maryamning akslari yonida islomiy xattotlik namunalarini ko'rasiz. 900 yil kaliso bo'lib kelgan Ayo Sofiyani Usmoniylar qo'lga kiritgan va masjidga aylantirganda. Bugungi Turkiya jamhuriyati raisi uni qaytadan fath qilishga ont ichib keladi. Ayo Sofiyani qisqa zaman önce biliyorsunuz. Ular biroz vaqt oldin Ayo Sofiyani masjiddan muzeyga aylantirishdi. Inshaalloh biz uni qayta o'zgartiramiz deydi jamhuriyat rais. Sami'allohu liman hamidah. Ayrimlarning esa kutishga toqatlari yo'q. Allohu akbar. Mana bu islomiy tashkilot yiliga bir marta tashqarida namoz o'qiydi. Allohu akbar. Tashkilot rahbari Ayo Sofiya musulmonlar qo'llariga qaytarilishi kerakligini aytadi. Men de buranın tabii ki cami olmasını istiyorum. Men bu yer masjid bo'lishini istayman. Barcha musulmonlar istashadi. Ko'rinishiga qarang, dunyodagi kimdan so'rasangiz so'rang, nimaga o'xshaydi bu? Bitta javob bor. Bu masjid. Nasroniy rahbarlar esa bunday ko'rmaydilar. Yunon nasroniylari shu hafta Istanbuldagi 12 havori kalisosida ibodat qilishdi. Nasroniylar ziyofat va ibodat uchun yig'ilisharkan ruhoniy Varfolomey ogohlantirish bilan chiqdi. Uning aytishicha Ayo Sofiya nafaqat Turkiya, balki butun insoniyatning mulkidir. Ayo Sofiyani masjidga aylantirish dunyo bo'ylab millionlab nasroniylarning hafsalasini pir qiladi. Hozirgi pandemiya davrida jabr tortayotgan insoniyat uchun birlik va uyg'unlik juda ham muhim. Bu iymon va e'tiqodning yuksak ramzidir. Ammo tanqidchilarga ko'ra, bu yerda kechayotgan voqealar diniy masalaga bog'liq emas. Uning aytishicha, jamhur rais Erdo'g'on o'z tarafdorlarini yana ham ruhlantirmoqchi va COVID tufayli oqsayotgan iqtisoddan omma e'tiborini chalg'itmoqchi. Agar bu rost bo'lsa, unda ayni chalg'itishga ulkan deb ta'rif bersa bo'ladi. Amerika Ayo Sofiyani muzeyimdan masjidga aylantirish g'oyasiga qarshi. Washingtonga ko'ra, bu muzeyam dinlar orasida muhim bir ko'prik sifatida saqlanib qolinishi kerak. Turkiyadan Ola Gerin guzarishi edi. Afg'onistonda COVID-19 ga chalinganlar soni oxirgi kecha kunduzda yana oshgan. Sog'liq vazirligi virusni yangi yuqtirganlar sonini mamlakat bo'ylab 519 kishi deya e'lon qildi. Kasallanganlarning umumiy soni shu vaqtgacha 32 ming kishidan oshgan va shu vaqtgacha vafot etganlar soni esa 807 inson. Albattaki, virus ko'plarning hayotini izdan chiqardi, salbiy ta'sir ko'rsatdi. Afg'onistonda ayollar hayoti shundoq ham mushkulliklarga to'la bo'lib kelgan.
hozirda ularning hayoti qanday kechmoqda? Suhbatdoshimiz Balx oliygohi o'qituvchisi Shekibo Qorizoda. Karantinlar sabab hozir ko'plari bekor bo'lib qolgan va uyda o'ltirib qolganlar va bu uyda o'ltirib qolganlarni mumkin ba'zi bularni odatlari, masalan, yaramas odatlari mutod bo'lishi kerak yo masalan biron boshqa bir amallari bo'lishi kerak. Ya'ni bular o'sha bekor qolgandan ko'proq o'sha fushorlarni, ya'ni zo'ravonliklarni ayollar ustiga keltiradi. Balx ayollar idorasining aytishicha, undan oldin bir haftada 1-2 zo'ravonlik soni voqasi sab bo'lsa, karantindan keyin 4-5 zo'ravonlik voqasi sab bo'lgan. Yani bu faqatgina Mazor Sharifning markazida bo'lishi kerak. Ammo tumanlarda, quroq qasobatlarda agar sab bo'lsa ham Mazor Sharifga yetishib kelmagan. Va ba'zan ham oilalar ham bo'ladiki, bu zo'ravonliklarni, ya'ni o'sha ayollar o'ziga qabul qilib, ya'ni o'sha jur'atni qila olmaydilar, chiqa olmaydilar va kelib shikoyat qila olmaydilar. Va yo ham o'sha oilalar tomonidan mamonat ijod bo'ladi va ular kelib shikoyatini qila olmaydi. Ya'ni buni ayta olamizki, bu xushunatlar yo bu sab bo'lgan shikoyatlar faqatgina Mazor Sharifni markazida bo'lishi mumkin. Ya'ni tumanlarda yoki quroq qasobatlarda bu shikoyatlar mumkin sab bo'lmagan bo'lsa, agar sab bo'lgan bo'lsa ham Mazor Sharifga yetishib kelgan bo'lmasa va ba'zi oilalar ham bo'ladiki, bu ana shu zo'ravonliklarni ular o'zlariga qabul qilib, ya'ni o'sha jur'atni qila olmay kelib shikoyat qila olmasalar, yo ba'zi oilalar tomonidan bu mamoniyatlar ko'p bo'ladi. Bunday bo'lib, bu ayollar ustiga shunday zo'ravonliklar soni ortib bormoqda. Bu zo'ravonliklarni kamaytirish uchun bularga, ya'ni mardumga ogohlantirilish kerak. Bu ogohlantirishlar inson haqlari komissiyasi yoki masalan ayollar idorasi tomonidan yoki ayollarni himoya qiladigan muassasalar tomonidan, mullo imomlar tomonidan bu ogohlantirilsa, toki bu mardumni zehni ochiqlantirilsa, ro'shan bo'lsa, to bular o'sha o'zlarini haq huquqlarini bilsalar, shar'iy lihozdan va qonuniy lihozdan ular tushunsalar, undan keyin men fikr qilamanki, bu bular ogoh bo'lgandan keyin biroz o'sha ayollar ustiga zo'ravonliklar kam bo'lishi mumkin. Balx oliygohi o'qituvchisi Shekibo Qorizoda edi. Siz BBC O'zbek ko'rsatuvlarini istagan vaqtingizda YouTube'da to'liq shaklda tomosha qila olasiz. Demak, YouTube'da shuningdek alohida mavzularimizni kuzatib borish uchun Facebook'da bizni BBC O'zbek Afg'oniston deya izlashingiz mumkin. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilyapsiz. Kunning boshqa xabarlari. Birlashgan Millatlar tashkilotining Afg'onistondagi namoyandaligi UNAMO Taliban va hukumat orasida tinchlik muzokaralar boshlanish arafasida urush tomonlaridan tinch aholini amiyatiga e'tibor qaratib, zo'ravonliklardan tiyilishga da'vat qildi. UNAMO ayniqsa oxirgi vaqtlarda ulamo, madaniy faol, mazhabiy rahbar va xabarnigorlar nishonga olinganidan tashvish izhor etgan. Tashkilot oxirgi 6 oy mobaynida kamida 800 nafar tinch aholidan o'ldirilgan yoki jarohatlanganligini ma'lum qildi. Rusiya saylov rasmiylarining aytishlaricha mamlakat asosiy qonuniga kiritilajak o'zgartirishlar yuzasidan berilgan ovozlarning 90% sanalgan va aksariyat Jamhurrais Putinning yana 16 yil qudratda qolishiga imkon beruvchi moddani qo'llab ovoz bergan. Asosiy qonunga o'zgartirishlar yuzasidan bir haftalik umumxalq so'rovi yo'lga qo'yilgandi. Myanmar shimolidagi konlardan birida yuz bergan yer ko'chkisi oqibatida kamida 100 inson halok bo'ldi. Kachin ayolotida qimmatbaho tosh teruvchi ishchilar tuproq ostida qolib ketganlar. Qutqaruv ishlari davom etmoqda. Mamlakat konlarida bu kabi baxtsiz hodisalar tez-tez ro'y berib turadi. Yaqinda Holland podshohi mamlakat Indoneziya ustidan hukmronlik qilgan yillari yo'l qo'yilgan zo'ravonliklar uchun uzr so'radi. Bu davr mobaynida Indoneziyadan juda ko'plab qimmatli osor-atiqalar olib chiqib ketilgandi. Ulardan ba'zilarini ortga qaytarishgan, ammo yirik va o'ta noyob olmos qaytarilmagan. Hozirda unga egalik qilgan Indoneziya podshohi avlodlari uning qaytarilishini talab qilmoqdalar. The diamond signifies for me. Bu olmos men uchun Hollandning o'tmishdagi qilmishlari ramzidir.
Kalau kita gali lagi tanah. Bu kabi yirik almasni topish juda qiyin. U bizniki va bizga qaytarilishi kerak. Bu 36 qiratlik almas Indoneziyaning Borneo mintaqasidan. Hozirda u Amsterdamdagi muzeyimdan joy olgan. Bundan 160 yilcha avval mahalla aholi Holland ishg'oliga qarshi bosh ko'targandi. Qo'zg'alonni bostirish uchun Holland harbiylarini yubordi. People were arrested. Other people were Odamlarni o'ldirdilar, hibsga oldilar. Juda ko'plab zo'rlik yuz berdi. Banjarmasin almosini sotish yoki podshohga sovg'a qilish uchun Hollandga olib kelishdi. Deyarli 100 yil o'tib, Indoneziya Hollanddan mustaqilligini e'lon qildi. Buning avval esa Banjarmasin podshohligi qayta tiklandi va ular almosni qaytarishni talab qildilar. Nafaqat bu almos, boshqa tarixiy ashyolar ham bor. Ko'plari haqida biz hatto bilmaymiz. Ba'zida men Indoneziya xalqi bilan tarixlari haqida gaplashgan vaqtim uyalib ketaman. Mustamlakachilik dunyoqarashi hanuz mavjud. Caroline bu almos haqida o'z tadqiqoti natijalarini nashr qildi. Hozirda muzeyimda uning ostiga urushda qo'lga olingan deb yozib qo'yishdi va hukumat uning taqdiri haqida qaror oladi. Fikrimcha, biz bu kabi madaniy ashyolarga qattiq bog'lanib qolishimiz kerak emas. Biz ularni kimga tegishli bo'lgan bo'lsa, o'shalarga qaytarishimiz kerak. Nima uchun Facebook'ni boykot qilishga da'vatlar yangramoqda va eng mashhur kameralarni ishlab chiqarish nima uchun to'xtatilmoqda? Bu savollarga javob topmoqchi bo'lsangiz, texnologiya yangiliklarini o'z ichiga olgan Click ruknimizni tomosha qiling. North Face va Roy kabi ayrim yirik brandlar Facebook'dan o'z e'lonini qaytarib olmoqda. Ular bu amalga ijtimoiy tarmoqni nafrat va xabarlar tarqalishiga chek qo'yish yo'lida ko'proq harakat qilishga undovchi boykot doirasida qo'l urmoqdalar. Boykot July oyi davomida bo'lib o'tadi. Facebook esa tenglik va irqiy adolatni ta'minlashga ahd etganini ma'lum qilgan. Bu narsalar yodingizdami? Yangi telefonlar ommalashib borgan sari kameralar ko'zdan g'oyib bo'lmoqda. Shu sababdan jahondagi yirik kamera turlaridan biri bu qurilmalarni ishlab chiqarishni to'xtatmoqda. Kompaniyaga ko'ra, savdo hajmining tushib borayotganidan sanoatning bu sohasi ortiq foyda keltirmay qo'ygan. Koronavirus testini olishning bunday yo'lini bir tasavvur qilib ko'ring. Janubiy koreyalik mutaxassislar burunning ichki qismidan namuna oladigan robot yasadilar. Robot test olishda bemorlar bilan yuzma-yuz aloqaga ehtiyojni kamaytirib, shifokorlar salomatligini himoya qilish yo'lida xizmat qiladi. Bunday dolfinni hech qachon ko'rmagansiz. Ushbu robot dolfin 250 grammdan ko'proq tosh bosadi va odamlarga javoban tovush chiqarib harakatlanadi. Biroq haqiqiy dolfindan farqli o'laroq u inson tomonidan masofadan boshqariladi. 10 soatlik suzishdan so'ng esa uning batareyalarini almashtirish zarur. Haftaning texnologiya yangiliklari bilan tanishdingiz. Siz BBC yangiliklari bilan internetdagi safhamiz va ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Internet safhamiz bbc.com uzbek, Facebookda BBC Uzbek Afg'oniston safhasiga o'z bo'ling. BBC yangiliklari bugun anonslardan iborat edi. Kelgusi ko'rsatuvimizga qadar xayr.